Assalomu alaykum. Yana uyga vaysifa bermasdan oldin sizlar bilan qiynaladigan yoki tushunmaydigan bir ikkita misol ishlab beraman va shu misollar ustida keyin uyga vaysifa bilan kod chiqasizlar va uni ishlab keyin o'zlaringizning bilimlaringizni mustahkamlaysizlar. Demak, bunaqa misollardan birinchisi bu mana 5-chi misol. A va B haqiqiy sonlar va amal butun soni berilgan. Amal butun soni degani, mana amal satri berilgan deb ishlaymiz shuni. A va B sonlar ustida arifmetik amallar bajaruvchi programma tuzing deydi. Amal quyidagilar. Masalan, 1 bo'lsa qo'shish, 2 bo'lsa ayirish, 3 bo'lsa bo'lish, 4 bo'lsa ko'paytirish edi. Endi sizlar bilan boshqacha ishlaymiz. Ya'ni A va B sonlarni kiritamiz. Hozir misol davomida tushunib borasizlar. Haqiqiy son bo'lsin. Load input. Mana kiritamiz. A va B load input. Endi sizlarga amal berilgan. Amalni bizlar kelda satr qilib olamiz oddiy. Nima x bilan belgilaymiz, x prost input qilamiz. Amal satr deganimiz uchun satr qabul qilishni nima qilish kerak edi? Inputning o'zini ishlatamiz. Amal kiriting deymiz. Mana. Va yozamiz. Agar if kiritgan amalimiz nima edi? X edi. X'imiz teng bo'lsa, satr bo'lgani uchun mana satrga tenglamoqchi bo'lsak, mana tenglaydigan narsamiz ham satr qilamiz. Ya'ni agar kiritgan narsamiz plus bo'lsa, ya'ni nima deyapmiz? A va B ni kiritayapmiz, amal kiriting. Nima qilay? A va B ni amal kirit degan, A va B ni qo'shaymi, ayraymi, ko'paytiraymi degan ma'noni bildiradi. Ya'ni agar X ga plus kiritsak, A va B ni nima qilish kerak? Mana print A plus B qilish kerak. Ya'ni x'imizga mana plus kiritsak, ikkalasi qo'shadi. Ko'pchilik mana bunaqa yozish mumkin. Bu xato. Sababi bunaqa qilib faqat bizlar sonlarni tekshira olardik yoki o'zgaruvchilarni. Demak, bu yerda plusimiz o'zgaruvchimi? Yo'q, sonmi? Yo'q, u satr. Satr bo'lgani uchun u o'z-o'zidan plusni ham bizlar satrga aylantirishimiz kerak mana. Demak, bu yerda demak plusimiz ham satr bo'ldi. Ya'ni bittalik yoki ikkitalik apostrofa ichiga yozsak, u satr bo'ladi. Endi A deymiz. Agar if x'imiz teng bo'lsa nimaga? Minusga teng bo'lsa print A minus B. If x'imiz teng nima bo'lishga bo'lsa, bo'lish belgisini kiritsak print A bo'lish B. If x teng ko'paytirish deymiz. Print A ko'paytiruv B. Mana shunaqa amallar bajariladi. Endi kelinglar shu biron yil aktiv mayli ishlatib ko'ray, keyin to'xtalamiz yo'q. Mana agar 5 B ga 8 amal kiriting, nima qilamiz? Aytinglar, ko'paytiramiz kerak. Bo'lsak, mana 40 chiqdi. Oddiygina ko'rdingizmi, ikkalasini ko'paytirib ketdi, yana ishlatamiz mana. 5, 9, ayırmanı basamız bana, ikilasını ayırıp verdi. Yani az bu cahide bana hukuk basacak. 5, 6, ne kadar kırtamış? Tengiymiş. Hiç neresi çıkmadı. Teng, tengin gözünü çıkar vardı mı? Ama teng de birazcık hiç neresi çıkanmadı. Demek, şunu optimallaştıramız endi. 5, 6, ne alalımız? Koşaylık bana 11. Yokla işlepti. Bu 4'te bilgi kırtılsa bu işleydi yani. Plus kırtsa ikilasını koşup verir, minus kırtsa ayırıp verir. Ne optimallaştırmış? Bunu elif kılamız. Bunu ham elif kılamız. Bunu ham elif kılamız. Bunu yazamız. Aks kolda kogan numara kırtılsa print bilgiler. Bunday bilgi yok deyip bana. Kodizler bu numara bilgiydi. Bundan kiyin satır tugamaydı deyip bu. Ya'ni bu apostrofdan sartir tugam aytdik amalda ishlatdi mana. Ishlatib ko'ramiz keldilar necha? 5, 6 deymiz va nima kiritamiz? Aytinglar. Boyagi ma'ni kiritamiz. Mana bunday belgi yo'q. Programmamiz endi optimallashdi. Bu 4 ta belgidan boshqa belgi kiritilsa, bunday belgi yo'q degan nima bizlarga ekranga yozuv paydo bo'ladi. Endi sizlar shu misolni mamjida agar nima deyapti endi? Mamjida satr kiritinglar demayapti bu yerda. Int qilib kiritinglar deydi. Ya'ni mam x ni ham
son qilib kiritamiz. Agar sonimiz 1 ga teng bo'lsa, mamjida agar x teng teng 1 bo'lsa print ablisp, x teng teng 2 bo'lsa ablisp, shuni son ko'rinishida ishlaydilar deyapti. Sizlar buni bir ishlab ko'rdinglar son ko'rinishida, keyin qolgan misollarga o'tasizlar. Demak, undan keyingi misolimiz 6-misol. Sabab mana 7-misol. Keyin bu yerda nima bor? 12, 13, 14 hammasi shu 60-misolga o'xshar ekan. Demak, 60-misolga to'xtalamiz. Uzunlik birliklar quyida tartibda berilgan. 1 kiritilsa, boya aytganimsiz, mamjid 1 bo'lsa qo'shish, 2 bo'lsa ayirish, 3 bo'lsa bo'lishiydi-ku mana bu joydagi x-imiz mamjid deb agar son qilib kiritadigan bo'lsak, int deb x-imiz 1 bo'lsa qo'shishiydi. Bu ham shunaqa. Agar bu joyda x ni son qilib kiritamiz. X-imiz 1 bo'lsa desimetr, 2 bo'lsa kilometr, 3 bo'lsa metr, 4 bo'lsa millimetr, 5 bo'lsa santimetr deydi. Uzunlik birligini bildiruvchi son bo'lgan 1 dan 5 gacha va shu birlikda kesmaning uzunligi bo'lgan. Demak, bizlar birinchi uzunlik birligidagi sonni kiritamiz, desimetr deymiz va undan keyin yana bitta son kiritamiz. Demak, kiritilgan sonimiz desimetrda berilgan deydi. Va kesmaning uzunligini metrlarda ifodalash programma tuzing deydi. Va shuni metrda ifodalab berishimiz kerak. Keling, ishlab ko'rsak, hozir to'liq tushunib olasizlar. Bizlar boyada x berilgan, ya'ni uzunlik nimada? Desimetrni metrma shuni aniqlovchi uchun, demak, int input equals mana nima yozamiz, if keyin nima bizlarga bitta son berilgan, son float albatta sabab harfli sonu input son. Demak, yozamiz if x teng teng 1 bo'lsa, mana x 1 ga teng bo'lsa nima edi? Desimetrda. Desimetrda. Demak, bu kiritilgan sonimiz desimetrda bo'ladi. Uni metrga o'g'irishni nima qilamiz? Print. La print demak, shu metrning o'zgaruvchi olamiz va desimetrni metrga aylantirish uchun kiritilgan sonni bo'lamiz 100 ga, ya'ni shunda mana masalan 1 metrda 10 desimetr va 10 ga bo'lamiz o'zi. Unda mana shuncha metr chiqadi deydi. Agar kiritilgan sonimiz x imiz teng teng 2 bo'lsa, mana 2 bo'lsa kilometr, demak 2 bo'lsa demak bu kiritilgan sonimiz bizlarda kilometr ekan. Metrni qanday topamiz? Demak, kilometr bo'lish uchun kilometrni metrga aylantirishimiz kerak. Unda nima qilamiz? Sonni ko'paytiramiz 1000 ga. Sababi 1 kilometrda 1000 metr bor. Agar if x teng teng 3 bo'lsa, metr nima bo'ladi? Demak, 3 imiz nedir? Bizda metr edi. Demak, metr sonning o'ziga teng bo'lsa 1 metr, 1 metr. If x teng teng 4 bo'lsa, metrimiz nimada berilgan ekan mana? 3 imiz millimetr. Demak, millimetr bo'lsa, oho, deysizlar. 1000 millimetr 1 metr. Shuning uchun kiritilgan sonimizni 1000 ga bo'lamiz. Masalan, mavjuda 100 millimetr kiritilsa, uni 1000 ga bo'lsak, 0.1 metr bo'ladi. Ya'ni metrni topyapmiz. Bu yo'q oddiy matematika. Agar matematikani tushunmasanglar, yaxshilab bu matematikani ham bir o'rganinglar. If x teng teng 5 metr barobar son, demak, keyingisi nima edi bizlarda? 5-chisi santimetr. Demak, 1 metrda 100 santimetr bor. Shuning uchun 100 ga bo'lamiz va print metrni chiqaramiz. Keling, bir ishlatib ko'ramiz shuni ham bir. Demak, kiritilgan narsamiz nima deymiz? Keling, 3 desak, nima edi 3imiz? 3imiz metrda ekan. Topimizda 1.2 desak, mana 1.2ning o'zi chiqadi. Demak, 5 deymiz. 5imiz nima edi? Santimetr ekan, demak 105 santimetr desek, 105 santimetr mana o'z-o'zidan 1 metr 5 santimetrlik kelib chiqadi. Keling, kilometr necha edi? 2 edi. 2 deymiz va sonni kiritamiz. 5 deymiz. 5 kilometr. 5 kilometrda necha metr bor? 5000 metr bor. Mana programmamiz ajoyib tarzda ishladi. Siz endi shu programmaga o'xshatib, qolgan mana kilogram, milligram deganlarni ham xuddi shunaqa ishlaysizlar. Mana joyda mana radius 2, diametr 3 bo'lsa, uzunligi berilgan desa, sizlar qolgan elementlarni topasiz desanglar, buni ham shunaqa hisoblab, yermasdan har bir formulani birma-bir yozib chiqasizlar. 13 ni ham, 14 ni ham xuddi shunga o'xshash. Endi keyingi misolimiz, qiyinrog'i 15-misol. Men 15-misolni ishlab beraman. 19-misolga o'xshaydi. 19 sal qiyinroq. Endi o'yin kartasi turlari berilgan, bir g'isht. Demak, boyagidek mana mavjuda
x ga 1 deb kiritilsa, demak u sonimiz g'isht bo'ladi. 2 deb kiritilsa, olma 3 desek chillak, 4 desek qarg'a va 12 kartadan kartalar berilgan, ya'ni 6 7 8 9 10 11imiz valid, 12imiz dama, 13 qurol, 14 tuz. Ya'ni 6 dan 14 gacha sonlar va kartaning turini bildiruvchi 1 dan 4 gacha sonlar berilgan. Ya'ni keyin nima deb chiqishimi, masalan 6 qarg'a yoki valid qarg'a shunaqa javob chiqarish kerak kiritilgan kartani. Ishlatib ko'ramiz. Demak, x bu karta turi, ya'ni anada m deganingiz m deb belgilaymiz. Int bu butun son albatta. Input m va karta raqami int u ham input m. Demak, bu joyda yozamiz endi. Birinchi nima chiqadi bizlarga qaranglar. Birinchi qaniydi kartaning 6 mi 7 mi 8 mi yoki 100 mi shu, demak birinchi n chiqadi. Yozamiz buni joyda. If n teng teng 6 bo'lsa nima deb chiqish kerak edi? Print 6 deb chiqish kerak, ya'ni 6 chiqadi va uni xuddi yosh topdik-ku uni. Yosh nimasi? Uzr. Raqam kiritamiz, sonlarda albatta uni yozuvga aylantirish. Bu ham shunaqa misol. N mana bu yerga probel qo'yamiz. Agar ifimiz n teng teng 7 bo'lsa, kela shuni ko'chirib tashlaymiz birdaniga. 7 8 uchun raqam nima chiqadi? 8 uchun 9 uchun 10 uchun 11 12 13 14 mana. Agar bu 7 bo'lsa, bu 8 bo'lsa, bu 9 bo'lsa, bu 10 bo'lsa, bu 11 bo'lsa, bu 12 13 14. 7 bo'lsa 7 deb chiqadi. 7 8 bo'lsa 8 9 bo'lsa 9 9 mamda 10 bunda valet bunda dama karol va 14imiz o'z-o'zidan tuz oldinamiz tushib qoldi mana. Endi mni tekshiramiz. Agar if mimiz 1 bo'lsa nimaydi? Mana. Agar unga 1 kirsak g'isht chiqish kerak, ya'ni bo'ldi. Oddiy ko'rsatuv dastur. Print g'isht. Buni ham ko'chiramiz endi 4 ta hol uchun. Mana ayrim xatolik kelib chiqdi. Mana. Mana agar bumiz 2 bo'lsa, bu 3 bo'lsa, bu 4 bo'lsa g'isht. 2 bo'lsa nima edi? 2 bo'lsa olma. Olma. 3 bo'lsa chillak. Chillak. 4 bo'lsa qarg'a. Qarg'a mana. Endi ishlatib ko'ramiz kelinglar. Nima deymiz? M ga, mana bu karta turlari edi, kelin olmani belgilaymiz. M ga 13 deymiz. Mana karol olma, ya'ni olma karol chiqdi-da bizlarga. Endi kelin tuz nimani chiqaramiz? Chillakni. Yo'q. M ga nechi kiritishimiz kerak? 1 dan 4 gacha son kiritishimiz kerak. Chillak 3 edi va 14 tuz edi. Mana tuz, chillak. Ko'rdingizlar, dasturimiz yaxshi ishladi. Mana siz ham 19 ni ham xuddi shunaqa ishlaysizlar. Bunda faqat sal matematikaga urg'u bersizlar kerak. Bu ham juda oson misol. Qaranglar, mana bu 1984-yildan boshlangan. Bunga e'tibor berib o'tirmanglar sizlar. Masalan, 1-yil yashil sichqon yili deb qabul qilib ketildi. 2-yil qizil sigir, 4-yil sariq yo'lbars, keyin oq quyon, keyin nariyda qora ajdar, keyin yana nimadan boshlandi? Yashil, yashil ilon, qizil ot, sariq qo'y, qora maymun va yana 2 ta yil ortib qoldi. Yashil tovuq, qizil it, shunaqa bo'lib belgilab ketaveringlar. Bu rangli yillar hisoblanadi. Bu misolni tushunmasanglar, mening xabarlar minchoqda yoki iloji bo'lsa Telegramda guruhimiz orqali so'ranglar, yaxshilab tushuntirib beraman yoki guruhdagi bo'lib tushungan bo'lsa tushuntirib beradi. Rahmat.